farzandini kaltaklaydiganlar bu gapimni eshiting. Men sizga nasihat bermoqchi emasman. Shunchaki eshiting. Alloh mabodo bir hodisa qilib o'sha shirin farzandingizni sizdan olib qo'ysa, nima qilasiz? O'zingizni kechira olasizmi? Shu qilgan ishlaringizga ko'nglingiz to'ladimi? Bir tifli begunoh yoshgina, maydagina bolachangizni qaysi vijdon bilan, qaysi iymoningiz bilan siz u farzandingizni kaltaklaysiz? Xudodan qo'rqmaysizmi? Shuni ko'zingizni oching, yon atrofingizga ba'zi joylarga bir qarang. Ba'zi birilar bor, tirnoqqa zor. Sizga Alloh tirnoq berdi. U tirnoqda qilmang xor. Xor bo'lasiz. Farzand uchun zor bo'lasiz. Videoni yaqinlaringizga tarqating. Iltimos sizlardan. Keng tarqating. Shu hodisa hozir, shu voqealar ko'payib ketyapti. Farzandingizni avaylang. Farzandingizni asrang. Ular siz qariganda sizga qaraydi. Sizga mehr uyg'onadi. Siz uchun mehr beradi. Bilasizmi nima uchun? Ular sizni pushti kamaringiz. Ularni asrang. Qizmi, o'g'ilmi, kim bo'lishidan qat'iy nazar. Ular sizning farzandingiz. Ularni ehtiyot qiling. Borida qadriga yeting. Borida qadriga yeting. Sog'lom bo'ling. Videoni keng tarqating. Joningiz omon bo'lsin.